hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunga ko'ra to'lovga qobiliyatsizlik alomatlari aniqlangan taqdirda davlat soliq xizmati davlat statistika organlari vakolatli davlat organiga ustav fondida ustav kapitalida davlat ulushi bo'lgan korxonalar haqidagi ma'lumotlarni taqdim etishi shart to'lovga qobiliyatsizlik tartib taomillari qo'llanilayotganda barcha kreditorlarning manfaatlarini kreditorlar yig'ilishi yoki kreditorlar qo'mitasi himoya qiladi ushbu qonun bilan jismoniy shaxslarni ham bankrot deb topish mumkinligi belgilandi ilgari qonunchilikda bunday tartib taomillar nazarda tutilmagan to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi ish bo'yicha sud hujjatlari darhol ijro etilishi lozim ushbu qonun kuchga kirishi bilan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil beshinchi maydagi bankrotlik to'g'risidagi qonun o'z kuchini yo'qotadi yangi qabul qilingan kiber xavfsizlik to'g'risidagi qonunga binoan kiber xavfsizlik sohasidagi yagona davlat siyosatini prezident belgilaydi davlat xavfsizlik xizmati kiber xavfsizlik sohasidagi vakolatli davlat organi deb belgilandi qonun bilan davlat xavfsizlik xizmatiga davlat tashkilotlari jismoniy va yuridik shaxslarning turar joylariga to'sqinliksiz kirish ularni ko'zdan kechirish va boshqa huquqlar berildi davlat organlari va tashkilotlarining axborot tizimlari hamda resurslari ma'lumotlarining saqlanishini ta'minlash ma'lumotlarining zaxira nusxalarini yaratish yo'li bilan amalga oshiriladi ularning saqlanish muddati oxirgi uch oydan kam bo'lmasligi kerak davlat organlarining axborot resurslari davlat organlarining axborot tizimlari muhim axborot infratuzilmasi obyektlari toifasiga kiritilgan axborot tizimlari kiber xavfsizlik talablariga muvofiqlik yuzasidan majburiy tartibda ekspertizadan o'tkazilishi lozim shuningdek davlat organlari va tashkilotlari axborot tizimlari hamda resurslarining kiber xavfsizligini ta'minlash uchun qo'llaniladigan apparat apparat dasturiy va dasturiy vositalar majburiy tartibda sertifikatlashtirilishi lozim prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi ixtisoslashtirilgan maktablar tarmog'ini kengaytirish to'g'risidagi prezident farmoniga ko'ra prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrgacha vazirlik idora va tashkilotlar tasarrufida bo'lgan ta'lim muassasalari negizida o'n to'qqizta ixtisoslashtirilgan maktab internatlari hamda bir yuz qirq bitta ixtisoslashtirilgan maktablar ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi iyungacha xalq ta'limi vazirligi tasarrufida bo'lgan va faoliyati tugatilgan mehribonlik uylari va bolalar shaharchalari negizida beshta ixtisoslashtirilgan maktab internatlar hamda uchta ixtisoslashtirilgan maktablar tashkil etiladi ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma to'rtinchi yillarda agentlik tizimida yigirma beshta ixtisoslashtirilgan maktab internat quriladi ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilidan xalq ta'limi vazirligi tizimidagi ayrim fanlarni chuqur o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktablar negizida ayrim fanlar chuqur o'qitiladigan sinflari mavjud umumiy o'rta ta'lim maktablari tashkil etiladi agentlik maktablariga qabul parametrlari bir sinfda o'quvchilarning eng ko'p soni yigirma to'rt nafardan oshmasligini hisobga olgan holda agentlik tomonidan belgilanadi ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilida agentlik maktablarining aniq fanlar yo'nalishiga qabul beshinchi o'n birinchi sinflarga tabiiy fanlar yo'nalishiga yettinchi o'n birinchi sinflarga keyingi o'quv yillarida tegishincha beshinchi va yettinchi sinflarga amalga oshiriladi agentlik maktab larga o'quvchilarni qabul qilish aniq va tabiiy fanlar xorijiy tillar hamda mantiqiy fikrlash bo'yicha o'tkaziladigan kirish imtihonlari natijalariga ko'ra amalga oshiriladi byudjetlar aro munosabatlarni va soliq ma'muriyatchiligini yanada takomillashtirish to'g'risidagi prezident qaroriga muvofiq ikki ming yigirma ikkinchi yilda qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha daromadlar oshirib bajarilgan qismidan hududiy byudjetlarga yo'naltiriladigan mablag'larning qirq foizi respublika byudjetida qoldiriladi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi maydan davlat organlari va tashkilotlarining byudjetdan tashqari jamg'armalaridan davlat xizmatini rivojlantirishni qo'llab quvvatlash jamg'armasiga ajratmalar qilish to'xtatiladi ikki ming yigirma ikkinchi yil aprel dekabr oylarida davlat organlarining byudjetdan tashqari jamg'armalariga kelib tushgan mablag'larning hamda jamg'armadagi bo'sh turgan pullarni bankka joylashtirish orqali olinadigan daromadlarning o'n besh foizi respublika byudjetiga o'tkaziladi davlat organlari joriy yil yakunigacha asosiy vositalarni xarid qilishi hamda bino va inshootlarni ta'mirlashi taqiqlandi maktablar bog'chalar tibbiyot va tibbiy ijtimoiy muassasalari mehribonlik uylari mustasno yuridik shaxslarning mol mulk solig'ini hisoblashda minoralar ko'priklar estakadalar rezervuarlar o't o'chirish inshootlari sisternalar bostirmalar shiyponlar beton maydonlar va devorlar bordyurlar soliq bazasi sifatida ko'rilmaydi ko'zi ojiz Koz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatlarda ta'lim berish sifatini oshirish hamda ular faoliyatini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internatlar ichki ishlar vazirligiga biriktirilib nurli maskan ixtisoslashtirilgan maktab internatlari deb nomlandi ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi o'quv yilidan nurli maskan maktablarining brayl yozuvidagi darsliklar va o'quv qo'llanmalar badiiy hamda bolalar uchun mo'ljallangan adabiyotlar turli ixtisoslik va yo'nalishlardagi bosma va audio kitoblarga ehtiyoji har olti oyda o'rganiladi va shu asosda adabiyotlar ro'yxati shakllantirilib boriladi ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi uçu bolalar uchun belgilangan viloyat va respublika fan olimpiadalari bitiruvchi sinflar o'quvchilari uchun alohida tashkil etiladi nurli maskan maktablari o'quvchilari uchun axborot texnologiyalari xorijiy tillar kasb hunar va tadbirkorlikni o'rgatish bo'yicha o'quv kurslari tashkil etiladi otm ning tegishli ixtisoslik va yo'nalishlari bo'yicha brayl alifbosi asosidagi adabiyotlarni chop etish tizimi yo'lga qo'yiladi shuningdek inklyuziv ta'lim tizimi joriy qilingan ta'lim muassasalarida ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalarning yaqin qarindoshlariga ular bilan birga darslarda qatnashish imkoniyati yaratiladi ikki ming yigirma ikkinchi yil yakunigacha nurli maskan maktablari hududida yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maxsus maydonchalari tashkil etilib ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar yashaydigan hududlarda ovozli svetoforlar va innovatsion yo'l belgilarini o'rnatish choralari ko'riladi hududlarda tadbirkorlik loyihalarini moliyalashtirish mexanizmlarini yanada kengaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi prezident qaroriga ko'ra kichik tadbirkorlik subyektlari faoliyatini moliyalashtirish uchun banklarga uch yuz million aqsh dollari ekvivalentida kredit liniyasi ajratiladi bunda kredit liniyasi tijorat banklariga yetti yil muddatga shu jumladan uch yillik imtiyozli davr bilan yillik o'n foiz stavkada milliy valyutada ajratiladi banklar tomonidan kreditlar ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohasidagi loyihalarni amalga oshirishi uchun yillik o'n to'rt foiz stavkada besh yilgacha muddatga shu jumladan ikki yilgacha bo'lgan imtiyozli davr bilan besh milliard so'mgacha miqdorda ajratiladi tadbirkorlarning faoliyat davri olti oygacha bo'lganda bir milliard so'mgacha olti oydan bir yilgacha bo'lganda ikki milliard so'mgacha bir yildan ikki yilgacha bo'lganda uch milliard so'mgacha ikki yildan uch yilgacha bo'lganda to'rt milliard so'mgacha va uch yildan oshganda besh milliard so'mgacha kreditlar ajratiladi kredit liniyasi mablag'larining kamida yetmish foizi nukus shahridan viloyatlarning ma'muriy markazlaridan va viloyat bo'ysunuvida bo'lgan shaharlardan tashqari hududlarda faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlarga ajratiladi volontyorlik faoliyatini yanada qo'llab quvvatlash chora tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi qarorga ko'ra 2022 yil 1 iyundan o'zbekiston yoshlar portali negizida yaratilgan volontyorlar elektron platformasi ishga tushiriladi voyaga yetgan volontyor sifatida jalb etilayotgan tegishli soha bo'yicha bilim va ko'nikmaga ega shaxslar davlat organlari faoliyatiga volontyor sifatida jalb etilishi mumkin ta'lim oluvchilar ta'limdan tashqari vaqtlarda volontyorlar guruhi tarkibida volontyorlik faoliyatini amalga oshirishi mumkin davlat organiga jalb etilgan volontyor oyiga yigirma soatdan ko'proq volontyorlik bilan band bo'lsa u bilan volontyorlik shartnomasi tuzilishi shart hukumat qarori bilan davlat yer va kadastr nazoratini amalga oshirish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi nizomga muvofiq yer nazorati hokimliklar tomonidan kadastr agentligi qishloq xo'jaligi vazirligi ekologiya qo'mitasi tomonidan o'tkaziladi kadastr nazoratini esa kadastr agentligi olib boradi yer nazorati quyidagi asoslarga ko'ra o'n ish kunidan ko'p bo'lmagan muddatda o'tkaziladi bular yer monitoringida qonunchilik buzilishi kuzatilganda elektron tizim orqali va ayrim kosmik suratlarni solishtirishda qonun buzilishi qayd etilganda yer qonunchiligi buzilishiga oid murojaatlarga ko'ra ommaviy axborot vositalari yoki ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlar asosida sud va boshqa organlarga yerga oid huquqbuzarlik haqida axborot kelib tushganda yerni o'zboshimchalik bilan egallab olish haqida xabar berganlar bazaviy hisoblash miqdorining o'n foizi miqdorida rag'batlantiriladi qonunchilikdagi shu va boshqa muhim xabarlar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishing